medyanı ajratgan uch burchaklar yuzalari. Mana chizmani qaraylik. Mana medyana o'tkazilgan. Bu kesma bu kesmaga teng. Ya'ni medyana qarshisidagi tomonni teng 2 ga bo'ladi. Mana ikkita uch burchak hosil bo'lyapti. Medyana uch burchakni yuzasi teng bo'lgan ikkita uch burchakka ajratadi. Ya'ni S1 S2 ga teng. Uch burchakning yuzi bu uch burchakning yuziga teng bo'ladi. Bu birinchi formula. Navbatdagi esa agar uch burchakni barcha medianalarini o'tkazadigan bo'lsak, uchala medianasini ham o'tkazadigan bo'lsak, u holda uch burchak 6 ta kichik uch burchaklarga ajraladi. 1 2 3 4 5 6. Bu kichik uch burchaklarini hammasining yuzi bir-biriga teng bo'ladi. Demak, berilgan uch burchakning yuzini 6 dan biriga teng. Yoki bo'lmasam, berilgan uch burchakning yuzi ixtiyoriy bittasining yuzini yuzini topib 6 ga ko'paytirsak, katta uch burchakning yuzi kelib chiqadi. Xo'p, masalalar ko'ramiz. Birinchi masala. Va chizmada uch burchak tasvirlangan. Ha. Uch burchakni medianasi o'tkazilgan. Mana mediana. Uch burchakni medianasi 6 ga teng. 8 ga teng bo'lgan yon tomon bilan 30 graduslik burchak tashkil qiladi. Uch burchakni yuzini toping. Biz hozir bu yerda masalani yechamiz. Masalani yechish uchun mana bu yerda uch burchakning ikkita tomoni va ular orasidagi burchak yordamida biz bitta uch burchakning yuzini topa olamiz. Mediana uch burchakning yuzini teng 2 ga bo'lgani sababli buni yuzini 2 ga ko'paytirsak, berilgan uch burchakning yuzi kelib chiqadi. Xo'p, shunday qilib biz chap tomondagi uch burchak yuzini topamiz. S1 teng 1 taqsim 2 ikkita tomon ko'paytmasi va ular orasidagi burchak sinusini ko'paytmasi. Sinus 30 gradus 1 taqsim 2 ga teng. Xo'p, 2 2 4 mana bu yerda qisqarib ketsa, bu yerda 2 qoladi. Demak, bu 12 ga teng ekan. Bitta yuzani topdik, 12 ga teng ekan. Bu ham mana bu yuzi ham 12 ga teng bo'ladi. Shunday qilib, uch burchakning yuzi 2 ko'paytiruv 12 teng 24 bo'ladi. Navbatdagi masala. Mana uch burchakning uchta medianasi o'tkazilgan. A, O, D uch burchakning yuzi 3 ga teng. Demak, mana bu uch burchakning yuzi 3 ga teng ekan. B, O, S uch burchakning yuzini toping. B, O, S. Demak, mana bu uch burchakning yuzini topishimiz kerak ekan. Yuqorida aytib o'tdik. 6 ta uch burchakni hammasini yuzi bir-biriga teng bo'ladi. Bittasi 3 ga teng bo'lsa, demak hammasi ham 3 ga teng bo'ladi. B bo'lsa-da, yerda 2 ta 3 burchak bor. Demak, bu 3 burchakning yuzi 3 qo'shuv 3 teng 6 ga teng ekan. Javob B bo'lsa 3 burchakning yuzi 6 ga teng. Navbatdagi masala. Masalada o medianalar kesishgan nuqta. O medianalar kesishgan nuqta. O nuqtadan AB tomongacha masofa, ya'ni AB tomonga tushirilgan perpendikulyar 1 ga teng. AB tomon 8 ga teng. Uch burchakning yuzini toping. Demak, O nuqta endi masalani yechamiz. O nuqta medianalar kesishgan nuqta. Mana buni tutashtiraylik. Mana bu yerda quyidagi uch burchaklarni qaraydigan bo'lsak, O nuqtani uch burchakning uchlari bilan tutashtirsak, u holda 3 ta uch burchak hosil bo'ladi. 3 ta uch burchak hosil bo'ladi. Agar shu 3 ta uch burchakdan bittasining yuzini topa olsak, u holda uch burchakning yuzini topish uchun buni 3 ga ko'paytirib qo'ysak bo'ladi. Shundan foydalanamiz. Mana bu uch burchakning yuzini topamiz-da, uni 3 ga ko'paytirib berilgan uch burchakning yuzini topamiz. Xo'p, mediana bu mediananing davomi emas, mana bu mediana boshqa joyda bo'ladi.
Bu o noktadan çizilgen perpendiküler. Hop şunday kılıp bana bu A, O, B üçburçağının yüzünü tapıp onu üçge köpaytırsak A, B'si üçburçağının yüzü gelip çıkadı. Şundan faydalanabiliriz. Bu üçburçağının yüzünü tapış için üçburçak ne? Asası ve balantiyen köpaytmasını yarma diyen formuladan faydalanmamız. Yani 1 taksım 2, 8 köpaytırı 1. 8 asas, 1 balantik bol yaptı. Bundan 4 keteyim. Demek bitti üçburçakın yüzü 4 keteyim iken. Bunu 3 köpaytırsak, demek S, biz hazır S, A, O, B'ni tattık. S, A, B'si, 3 köpaytırı 4, 12 keteyim. Demek A, B'si üçburçakının yüzü 12 keteyim iken.